yaratganlari ham hammasi Alloh taoloning mo'jizalarini bildiradi. Alloh taoloning o'zidan yordam so'raymiz. O'ziga hamd aytamiz. Allohning kuchiga, qudratiga ishonamiz. Haqiqatda Alloh taoloda o'zgan haq iloh yo'q. Allohdan boshqa haqiqiy ma'bud yo'q. Osmon va yerlarni hammasini bajarib turuvchi zot. Qayyum ya'ni hammasini tarbiya qilib, boshqarib turuvchi zot. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohning rasuli, payg'ambarimiz Allohning quli, Allohning rasuli, butun olamlarga rahmat qilib yuborgan Rasulullohni. Ba'zi vaqtda muammolarni moddiy yechimini oqtaramizda, ya'ni muammolardan chiqishi faqatgina bir moddiy narsaga qadab qo'yamiz. Bu endi albatta bir yuzaki qarash bo'lib qoladi. Chuqur tafakkur bilan qarash bo'lmaydi. Ummu Salama roziyallohu anha rivoyat qilyapti. Ummu Salama onamiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qachon meni uyimdan chiqsalar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollari aytiblar-da. Rasululloh qachon meni uyimdan chiqsalar, osmonga qarardilar. Osmonga qarab duo qilardilar. Ey Alloh, adashib ketishdan yoki birovlar tomonidan meni adashtirib qo'yishlari, birovlar meni adashtirib qo'yishidan, toyilib ketishimdan yoki kimlardir meni toyiltirib yuborishidan, kimgadir zulm qilib qo'yishdan yoki zulm ko'rishdan, kimgadir johillik qilib qo'yish yoki kimlardir menga johillik qilib qo'yishdan o'zingni asragin dedilar Rasululloh. Ya'ni osmonga qarab shunaqa derdilar-da. Osmonga qarab Alloh taoloning qalb, ya'ni bu yerda asosiy maqsad qalb bilan osmonga qarash. Ko'zimiz bilan qaraymiz albatta, lekin qalb bilan Allohga, Allohning qudrati, boshqaruvi, Allohga iltijo qilish muhimligi. Mana shu ma'noda osmonga qarasak, bizni bosib kelayotgan g'amlarga yechim bo'ladi. Inshaalloh. Ibrohim alayhissalom vaqtlarida Namrud degan podshoh o'tgan. Hammamiz bilamiz. Namrud degan zolim, kofir podshoh o'tgan. Ibrohim alayhissalom Allohni eslatganlarida tortishadi-da. Qur'onda shu tortishgani aytilgan. Alam tara ilallazi hajja Ibrohima fi robbih. Ibrohim alayhissalom bilan Alloh haqida tortishgan odamga qaramaysizmi deb oyatda keltiradi. Ibrohim alayhissalom unga tushuntiryaptilar. Robbiyallazi yuhyi va yumit. Meni Parvardigorim hayot beradi, o'lim beradi. Ya'ni haqiqiy tiriltiradigan, haqiqiy o'ldiradigan mening Robbimdir dedilar. Desalar u zolimlar odamlari soddaligi shuni foydalanadi-da. Men ham o'ldiraman, men ham tiriltiraman deb ikkita odamni chaqirtirib, bittasini o'ldirib, bittasini qo'yib yubordi. Mana o'ldirdim, mana tiriltirdim. Ibrohim alayhissalom ya'ni o'sha zolim shoh qo'ldagi imkoniyatidan foydalanib, ya'ni odamlarga ham tahdid solyapti. Chunki odamlarning eng katta g'ami hayotida. Hayotni kim beradi? O'limni kim beradi? Haqiqiy ma'noda tafakkur qilmasdan sababchilarni o'ylab qolamiz-da. Ya'ni bu podshoh, demak buni qo'lida kuchi bor. Haqiqatda kuchi bor, o'ldirish ham mumkin. Lekin Alloh izn bersa-da. Odamlar shundan qo'rqadi. Ibrohim alayhissalom o'sha podshohning o'zini ham, atrofidagilarni ham bu yerga bog'lanib qolmanglar, osmonga qarang, osmonga. Fa innalloha ya'ti bish-shamsi minal mashriq. Alloh quyoshni sharqdan chiqarib qo'ydi. Alloh quyoshni sharqdan chiqarib qo'ydi. G'arbdan chiqarchi dedilar Ibrohim alayhissalom. Fa buhitallazi kafar. U kofir hayron qoldi. Kofir dahshatga tushdi. Ya'ni kofir aqlini yo'qotdi. Ya'ni nima deydi? Mot bo'ldi-da. Shu oyatlarni oqimiga qarasak, ya'ni o'zi oyatlarni o'rganayotgan vaqtida oyatlarni oldinda o'tgan, qanaqa qissalar o'tgan, nima qissalar bo'ldi, shularni bir tafakkur qilsa inson oyatlarni tushunishi oson bo'ladi. Bu qissadan oldin Ibrohim alayhissalom bu qissalardan oldin Tolut qissasi o'tgan. Undan oldin haligi yurtidan qochib ketgan odamlar haqida, o'zini yurtidan qochib
o'limdan qo'rqib qochgan odamlar haqidagi qissa o'tadi. Alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim, o'zlarining yurtidan minglab bo'lib chiqishdi o'limdan qo'rqib. Alloh ularga o'linglar dedi. Mufassirlar bu oyatlar tafsirida aytadilarki, ya'ni ular yurtiga dushman bostirib kelgan, dushman bostirib kelganda qarshi kurashgani qo'rqoqlik qilib qochib chiqib ketishadi degan so'zni ham aytgan, yoki vabo kelgan. Ularning yurtini vabo bosganida bir joyga vabo kelsa chiqib ketish mumkin emas. Ular chiqib ketgan. Alloh taolo hammalariga o'linglar dedi. Keyin Alloh ularni tiriltirdi. Ya'ni ikkita holatda, bittasi urushdan qochdi, bittasi vabodan qochdi. Ikkovsida ham o'sha moddiy sababga bog'layapti odamlar o'limni. Lekin tashqariga chiqib ketganda o'limdan qutuldimi? Yo'q, Alloh taolo o'zi o'ldirdi ularni. Keyin yana tiriltirdi. Alloh taolo odamlarga juda ko'p fazl qiladigan zot. Odamlar ko'plarga shukr qilmaydi. Oyati davomida vaqotilu fi sabilillah, Alloh yo'lida jang qilinglar. Alloh eshituvchi, biluvchi ekanini bilinglar deyilyapti. Yana davomida Alloh taologa chiroyli qarz bergan odam kim ana shu deyilyapti. Allohga qarz bersang, ya'ni Allohga qarz bersang degani Alloh yo'lida berish kerak bo'lgan joylarga, dinni ravnaqi uchun, islomning himoyasi uchun mol sarf qilsang, fayudaifahu lahu ad'afan kaseer. Alloh juda ham ko'p qilib beradi. Ko'paytirib beradi. Alloh taolo o'zi rizqni qabz qiluvchi, jonlarni qabz qiluvchi ham o'zi, rizqni ham, jonlarni ham qaytaruvchi, rizqni keng qiluvchi ham o'zidir. Ya'ni bu yerda o'limdan qo'rqgan odamlar bor, Alloh o'ldirib tiriltirdi. Qudrati bilan, hikmati bilan, o'zining irodasi bilan. Yana boshqa odamlar bor, Alloh yo'liga infoq qilyaptilar, Alloh taolo ularni qo'sha qilyapti. Ya'ni ikkita muhim mavzu aytilyapti bu oyat karimalarda. Bitta mavzu hayot Allohning qo'lida. Ya'ni eng qo'rqadigan narsamiz hayot Allohning qo'lida. Ikkinchisi rizq Allohning qo'lida. Kim jonini Alloh uchun fido qilsa, Alloh taolo u insonni dunyoda ham oxiratda ham saqlaydi. Kim molini Alloh uchun fido qilsa, Alloh bu insonning molini saqlaydi, dunyoda ham oxiratda ham ko'paytirib beradi. Undan keyin Tolut va Jolut qissasi keladi. Tolut va Jolut qissasi. Tolut va Jolut qissasini Akrom Malik ajoyib bir hikoya qilib yozgan-ku. Ana shu Tolut va Jolut qissasida Qur'oni Karimda aytilyaptiki, Banu Isroildan bo'lgan bir guruhga qaramaysizmi Musodan keyin, Muso alayhisolamdan keyin o'zlarining payg'ambariga aytishdiki, bizga bir podshoh bo'lsa, bir lider, bir bizni yetaklaydigan odam bo'lsa, Allohning yo'lida jang qilamiz deydi. U payg'ambar aytdilarki, o'sha vaqtdagi payg'ambar, Alloh sizlarga jihodni farz qilsa, jangni farz qilsa, jang qilmay qolishinglar ehtimoli bormi? Ehtimol jang qilmay qolsanglarchi, urushdan qochib qolsanglarchi. Nimaga Alloh yo'lida jang qilmaylik? Vatanimizdan bizni quvib chiqdi-ku bular. Vatanimizdan quvildik, vatanimizdan chiqarildik. Farzandlarimizdan bizni ayirdilar. deb yana Alloh yo'lida nimaga jang qilmaymiz deb Alloh yo'lida deb yana ta'kidlayaptilar. Jang farz bo'lganda esa ko'pchiligi qaytib bordi. Alloh zolimlarni yaxshi biladi deyapti. Odamlarga jang taklif qilinganda qo'rqdi. Suv bilan imtihon qilindi. Undan keyin suv haqida keladi. Ya'ni o'sha qanchasi qaytib borgan ozginasi Tolut bilan birga nima qilgan. Va qotala Davudu Jaluta. Tolut bilan birga. Xullas keyin oldinglardan daryo chiqadi, shu daryodan ichmanglar. Faqat qo'l bilan bir hovuch olib ichish mumkin degan sinov chiqdi. Unda ham sinovdan o'tish olmadi. Mana shu oyatlar tadabbur qilinganda qissani, asli qissani, hodisani, undan keyin Ibrohim alayhisolamning zolim podshoh bilan tortishganlari, odamlar oldida bo'lganda, podshohlar shunaqa deb da'vo qiladi. Hamma narsa meni qo'limdan keladi deb o'ylaydi. Seni taqdiring meni qo'limda deydi. Seni rizqing meni qo'limda. Rizqlar, jonlar hammasiga men molikman deydi-da. Ibrohim alayhisalom odamlarning oldida uni o'sha hujjatda mot qilib qo'yish uchun meni Robbim yaratadi, hayot beradi, o'lim beradi dedilar. Ya'ni o'lim hayot masalasi bilan boshladilar-da. Bu inson bo'yin tovlamasligi kerak edi, tortishmasligi kerak edi. Haqiqatda o'ldirish, tiriltirish Allohning qo'lida deyish kerak edi. Lekin zolim aytdiki, men ham o'ldiraman, men ham tiriltiraman dedi. Ya'ni o'ldirib, tiriltirish, hayot berish, o'lim berish meni qo'limda deb o'ylab qolyapti zolim. Chiritib o'raman seni, tomiring bilan yo'qotib o'raman deydi-ku. Mana shu vahm bor unda. O'zi bo'lmasam kim o'zi? O'zi hayotda abadiy qolmaydi-ku.
tug'yon oshgan sari, zolim zulmi oshgan sari shu hayoli kuchayaveradi. Hatto odamlarni o'ldirib tiriltirishga qodirman deb o'ylab qoladi. O'sha odam ikkita odamni chaqirdi. Bittasini qo'yib yuborib, bittasini o'ldirdi. Mana hayot ham beradigan, o'lim ham beradigan menman dedi. Ko'pchilik odamlar faqat jonini o'ylaydi-da. Ko'pchilik odamlar jonini o'ylaydi, rizqini o'ylaydi, hayotini o'ylaydi. Shuning uchun zolimlar ko'pincha odamlarni qul qilishida, odamlarni ishontirish emas, mana shu hayoti bilan qo'rqitadi-da. Hop, buni yechimi nima? Yechimi odamlar bunaqa shaxsiy muammodan sal yuqoriroq chiqib turib, Allohning qudratiga qarash kerak. Osmonga qarash kerak. Osmonni qarang, qanaqa kattaligini. Allohning qudratiga qarang, hech kim bu osmon qilishga, osmonni yaratishga biror kishi qodirmi? Hech kim qodir emas. Ibrohim alayhisalom shuning uchun ham munozarani yerdan osmonga o'tkazdilar-da. Yer endi kichkina inson, ya'ni kichkina joy. Bo'lib ham o'sha vaqtda masalan hozirgina singari aloqa vositalari yo'q. Dunyoning hammasini televizorda olib beryapti. Hozir unaqa yo'q u vaqtlarda. O'zini bir 50 metr, 60 metr joyini ko'rganda, 100 metr borib, nari borsa 1 kilometr, 2 kilometr ko'rgan odamlar. Ibrohim alayhisalom osmonga qaratdilar. O'sha nima deydi? Muammoni o'zining ichiga o'ralib qolmasdan sal muammodan chiqish kerak. Shuning uchun hozir ba'zi bir ateistlar, masalan, ateist bo'lgan insonlarni ko'rsangiz, Xudoni inkor qilganlar, o'ziga bir shaxsiy muammo kelgan bo'ladi. Shaxsiy muammo kelgan vaqtida shuncha borliqdagi mo'jizalarni esdan chiqarib, o'sha muammosining ichiga kirib qoladi-da. Bo'lmasam o'zini tanasida qancha hujayralar bor, osmonda qancha mo'jizalar bor, yulduzlar, planetalar. Shularga qaramaydi-da. Alloh aytayaptiki, "Sanurihim ayatina fil afaq." Atroflarda biz oyatlarimizni ko'rsatib qo'yamiz deyapti, atroflarda. Qarang, osmon o'zgarishini, bulutlar. Ya'ni o'zlarida ham deyapti. Shariat haqligini shunda bilishadi. Avalam yakfi bi robbika annahu ala kulli shay'in shahid. Alloh har narsaga shohid ekani yetmaydimi? Ular Alloh bilan uchrashuvdan shubhada. Qiyomatni kim ko'rib ketdi, kim Allohni ko'ribdi deb shubhada bo'ladilar. Alloh taolo hamma narsani ihota qilib turibdi. Yana masalan aytayaptilarki, ba'zi bir odam masalan xotini o'lib qolishi mumkin. Yoki farzandlari o'lib qolishi mumkin. Yoki qandaydir bir kasalga chalinadi. Og'irmidir, yengilmidir bir kasalga chalinib qoladi-da. Keyin Xudo yo'q deydi. Ko'zi bilan ko'rib turgan shu mo'jizalarni inkor qiladi. Borliqdagi mo'jizalarni inkor qiladi. Shaxsiy bir muammosi uchun. Sal o'zini muammosidan sal tashqariroqqa chiqib, ana shunaqa katta, buyuk borliq haqida, bir koinot haqida tafakkur qilsa, aniq biladiki, Alloh hamma narsani yaratgan Alloh. Yagona Allohligini biladi. Ibrohim alayhisalom osmonga qaratyaptilar-da. Quyoshni Alloh sharqdan chiqarib qo'ydi. Sen mag'ribdan keltirchi dedilar. O'sha bilan o'sha podshoh xalqini oldida ham ya'ni o'sha mulzam bo'ldi-da. Fabuhitallazi kafar. Ya'ni tepaga xo'jayinchilik qila olmaydi. Osmondagi Allohning qonunlarini o'zgartira olmaydi u yoqqa bu yoqqa qilib. Osmonga xo'jayinchilik yo'q uni. Ba'zi odamlar o'sha faqat shaxsiy muammosini gapirib, Xudo menga nima qilib berdi deydi. Astag'firulloh. Xudo menga nima berdi deydi. Qarang, shu muammoga kirib qolgan vaqtda aytadi-da buni. Ha, shu gapirayotgan tilingni ham Alloh bergan-ku. Shu shubhani o'rtaga tashlay. Xudo bo'lsa nimaga meni boshimga bunaqa kasallik berdi? Nimaga meni bolamni oldi? Nimaga meni xotinimni oldi? Nimaga musibat beradi? Nimaga dunyoda faqat yomonliklar bor? Ya'ni u faqat qora tomonni ko'radi-da. Shu tilingni, shu shubhalar aytayotgan tilingni Alloh berdi-yu. Tafakkur qilayotgan aqlingni Alloh berdi-ku, qo'ling, oyog'ingni Alloh berdi-ku. Ozgina shu o'zingni muammoingdan sal tashqariga chiqib osmonga qaragin. Allohning yaratganiga qara, qudratiga qara. Osmonga qarash bu ibodatda. Valaqad ja'alna fis samai burujan va zayyana. Alloh osmonni eslatadi ko'p oyatlarda. Osmonga burjlar qildik deydi. Burjlar, ana shu oyning tushadigan o'rinlari. Va zayyanaha lin-nazirin, qaragan odamlarga bir ziynat qildik deydi. Va ja'alna samaa saqfan mahfuza. Osmonni bir shift qildik deydi, saqlangan. Va hum an ayatiha mu'ridun. Allohning osmondagi mo'jizalaridan odamlar yuz yuguradi deyapti. Bir olim haligi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qibla o'zgargan-ku, qibla. Rasululloh birinchi payg'ambar bo'lganlarida namoz farz bo'lganda Makka da bo'lganlar Baytul Maqdisga qarab namoz o'qish buyurilgan.
Buni buyrug'i vahiy bo'lgan, albatta Rasulullohning o'zlariga vahiy bo'lgan, sunnat bilan isbot bo'lgan. Keyin Makkaga kelganlardan keyin o'zgargan. Shu oyatlarni qarang. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Rasululloh osmonga qarardilar-da, ko'p osmonga qarardilar. Osmonga qarashlar haqida yana keyinroqda aytadi bu yozuvchi. Osmonga qarash ibodati. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Osmonga siz yuzlaringizni burayotganingizni ko'ramiz. Siz o'zi rozi bo'lgan qiblaga sizni burib qo'yamiz dedi Alloh. Ko'pchilik odamlar osmonga qarash ibodat ekanini bilmaydi. Ibodat osmonga qarash. Faqat tasalli uchun qaralmaydi. Allohning buyukligini bilish uchun qaraladi. Chunki qarash, tafakkur qilish, shunaqa katta mahluqotlarni qarasangiz, buni yaratgan Parvardigorni eslaysiz-da. Ya'ni oddiy masalan, qarang, oddiyroq bir mashinani ishlab chiqargan, oddiy bir mashinani ishlab chiqargan odam bilan juda ham kuchli mashina ishlab chiqargan zavod farqi bor-ku ikkovsini. Osmonni katta mahluqotlarni o'ylangan inson o'zini pastroq ko'radi. Ya'ni bir narsadan boshqasiga dalil oladi-da. Osmonning kengligiga qaraydi. Koinot shunaqa keng. Ibodat bu, osmonga qarash ibrat. Rasululloh juda ko'p qaradilar osmonga. Sahih Muslimda keladi Abu Musa roziyallohu anhu da. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birga biz shom namozini o'qidik. Shom namozini o'qidik. Keyin aytdikki, o'tirib turaylik. Rasululloh bilan birga xuftanni ham o'qib ketamiz dedik bir yo'la. Keyin o'tirdik. Rasululloh chiqdilar keyin. Aytdilarki, hali ham shu yerdamisizlar dedilar. Ey Rasululloh, siz bilan birga shom namozini o'qidik. Keyin aytdikki, xuftanni ham Rasululloh bilan birga o'qib ketaylik. Rasululloh bilan birga o'qib qo'ya qolaylik deb o'tirdik dedilar. Yaxshi qilibsizlar dedilar Rasululloh. Juda to'g'ri qilgansizlar. Rasululloh osmonga qaradilar. Osmonga boshlarini ko'tardilar. Abu Musa aytibdilarki, Rasululloh juda ham ko'p osmonga qarardilar. Osmonga qarab aytdilarki, an-nujumu amanatun lis-sama. Osmonning omonligi yulduzlar. Yulduzlar osmonga omonlik. Osmondan yulduzlar ketsa, osmonga aytilgan tahdid keladi. Ya'ni yulduzlar ketganda qiyomat bo'ladi, osmon parchalanib ketadi. Men dedilar, ashoblarim uchun omonlikman. Men ketsam, ashoblarimga bo'lgan tahdid keladi. Rasululloh o'zlaridan keyin bo'ladigan fitnalarni aytganlar sahobalarga. Musulmonlar o'rtasida urush bo'lishi, bir-biriga urushib ketib qolishi, Havorij deganlar chiqishi, fitnalar ogohlantirganlar, ko'pini aytganlar. Ana shu Rasulullohning kelajak haqida xabarlari payg'ambarliklarga dalilda u ham bitta. Hadis davomida aytilyaptilarki, men ashoblarimga omonlikman. Men ketsam, ashoblarimga aytilgan va'id, tahdid keladi. Ashoblarim esa ummatim uchun omonlik. Ashoblarim ketsa, ummatimga kelgan aytilgan tahdid ketadi. Keladi dedilar. Ummatga aytilgan tahdid keladi. Ya'ni hadisda asosiy maqsad o'sha Rasulullohning osmonga qarab ko'p qarashlar aytilganda. Osmonga qarash bir ibodat deyilyapti. Osmonga qarashda hikmatlar ko'p. Masalan, tafakkur qilasiz, tadabbur qilasiz, ibrat oladi inson. O'zini muhtojligini izhor qiladi. Faqirligini, zaifligini biladi. Inson gapirmasa hamda Allohga yaxshi gumon qiladi. Bir yaxshilik kelishiga umid bog'laydi osmonga qarab. Xuddi bir kelishini kutayotgan bir katta bir inson yo katta bir yordamchini his qilgandek Alloh taoloni his qiladi-da. Keyin Allohning parvardigorligini ham o'ylaydi inson. Haqiqatda parvarish qilib boshqarib turganida ibodat qilish kerakligini o'ylaydi. Qarang shuncha falak osmonlar. Agar shularni boshqarib turgan yakka Alloh bo'lmasa, ming yillab o'tib ketgan, necha ming yillab o'tib ketgan, shu osmon turibdi. Hech bir iztirob bo'lmasdan, o'zgargani yo'q. O'sha osmon. Agar ilohlar bitta iloh bo'lmasdan boshqa ilohalar bo'lganda talashardi-yu. Qur'onda buni aytilgan. Law kana fihi ma alihatun illalloh la fasadata. Agar yer osmonda Allohdan boshqa ilohlar bo'lganda buzilib ketgan bo'lardi. Qarang, bu tartib intizom. Iymoni ortida inson osmonga qarab, Allohning qudratini mushohada qiladi-da. Katta yaratgan narsalar kattaligini, puxta yaratganini ko'rib iymoni ortadi. O'zidan ko'ra kattaroq maxluqni ko'rganda sal o'zini kamtar oladi, tavozuli bo'ladi. Kibr yo'qoladi insonda. Allohdan qo'rqadi. Ya'ni shu osmonni oldida bizni hajmimiz qancha, biz razmerimiz qancha? Isyon qilamiz yana Allohga. Osmonga qarab tafakkur qilsa, haqiqiy hojasi, haqiqiy xo'jayini Allohni
qanaqa qudratli zot ekanini bilib itoat qiladi-da, gunoh qilishdan o'zini ehtiyot qiladi. Keyin Allohga suyanadi. Shunaqa katta osmonni yaratib, insonlar manfaati uchun bu osmonda qancha narsalar, qarang, bulutlar, yomg'irlar, qorlar, quyosh, oy, hammasi inson xizmatiga. Inson xizmatiga bo'ysundirilgan bular hammasi. Shuncha narsani tadbir qilayotgan Alloh siz bilan bizni muammoyimizni hal qila olmaydimi? Alloh taoloning ism sifatlari bor. Qodir, mana qudratini ko'ramiz, Allohning kattaligini, osmonning kattaligini qarab, azamatini qarab Allohni azim deymiz. Osmonda qo'yilgan ne'matlarni ko'rib mehribon deymiz. Allohning ism sifati, hammasi bular Allohning ism sifatlarining asoratida. Dunyodagi narsalar hammasi bo'layotgan ishlar Alloh taoloning ism sifatlari. Afaman huwa qoimun ala kulli nafsin bima kasabat. Hatto har bitta inson uchiga inson boshidan o'tayotgan kunlari ham o'zini qilmishiga yarasha Alloh taolo berib turadi. Yaxshi bo'lsang oshingni yesang, yomon bo'lsang boshingni yesang deydi-ku. Yana osmonga qarab xudolikni da'vo qilayotgan ba'zi bir zolimlarni Alloh taoloning oldida qanaqa arzimasligini ko'radi. Indamaydi Alloh taolo. Ya'ni arqonni uzun tashab qo'yadi-da. Oxirida bir jazo bersa, qattiq jazo beradi. Jazosi faqat bu dunyoda emas, oxiratda bo'lishi ham mumkin. Dunyoda hech qanday jazo olmay qolishi ham mumkin. Zolim bo'lib umrining oxirigacha odamlarni qaqshatib, odamlarga zulm qilib o'tgan bo'lishi mumkin. Ertaga Allohning oldiga boradi. Alloh taolo uni qo'ldan chiqarishdan qo'rqmaydi. Shuning uchun Rasululloh osmonga ko'p qarardilar. Ba'zi bir rivoyatlarda keladiki, Rasululloh osmonga ko'p qarasalar, hozir duo qilsalar kerak deyishardi sahobalar. Ya'ni Rasulullohning osmonga qarashlariga qarab turib, al-ani yad'u, hozir duo qiladilar deyishardi. Ya'ni shuni o'zi ham ajoyib yechimda, ya'ni muammoingizni hal qiladigan yechimlardan bittasi. Osmonga qarasangiz, osmonning kattaligi, ichidagi mo'jizalarga qarasangiz, o'zingizning hajmingiz sizga ro'para bo'layotgan muammoning hajmi arzimas bo'lib qoladi-da. Allohning qudrati shunaqa katta zot. Sura Oli Imronda shunaqa oyat keladi. Robbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Oli Imronning boshida, ey Alloh, bizni qalblarimizni toyiltirib qo'ymagin, adashtirib qo'ymagin. Hidoyat bergandan keyin hidoyatdan ajratmagin. O'zingdan rahmat bergin bizga. Sen o'zing Vahhobsan. Ko'p hibalar qiladigan zotsan. Shu suraning asnosida insonga o'sha musibat vaqtida qanday iymonni o'ziga tortish sabablari aytilgan. Sura Oli Imron eng katta musibat haqida gapiradi. Uhud jangini bilamiz, Uhud jangi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga qattiq bir musibat bo'lgan. Rasulullohning yuzlariga jarohat bo'lgan. Sahobalardan 70tasi o'ldirilgan. Bo'lib ham juda ham xunuk, yuzlarini ko'rib bo'lmaydigan darajada jarohatlashganda. Bir sahobiyni hatto Anas ibn Nadr adashmasam hech kim tanimaydi. Bashara yuzdan tanimaydi o'lgan odamni. Oxiri singlisi barmog'idan taniydi. Bu meni akam deydi. Yana Hamza roziyallohu anhuni qanaqa o'ldirishgan. Shunaqa musibat vaqtlarida qanday qilib inson qalbiga iymonni jalb qilish o'rgatilganda, ya'ni biz juda ham ehtiyojimiz borda bunga. Suraning oxiriga qarang, suraning oxirida inna fi xalqis samawati, osmonlarning yaralishi, yerning yaralishida, kecha kunduzning har xilligida o'zgarib turishi, ya'ni kecha kunduz almashib turadi navbat-navbat yoki uzun qisqa bo'lishi, masalan. Yoz, qish bo'lib o'zgarishi. Bular hammasi aqlli odamlar uchun mo'jiza, aqlli odamlar uchun dalil, isbot. Aqlli odamlar tursa ham, o'tirsa ham Allohni eslaydi, yon boshlaganda ham. Osmonlar va yerning yaralishi haqida tafakkur qilishadi. Tafakkur qilib, ey Alloh, buni bekordan bekorga yaratmagansan. Behikmat emas bu dunyoga kelganimiz. Sababi bor, hikmati bor. Demak, oxirat bor. Oxiratda Allohning oldiga boramiz. Hisob kitob bor. Jannat bor, do'zax bor deb o'ylab, ey Alloh, do'zaxdan asragin deyishyapti. Robbana azaban nar. Robbana innaka man tudkhilin nar. Ey Alloh, kimni do'zaxga kirgizsang, uni sharmanda qilgan bo'lasan. Zolimlarga yordamchi yo'q, Parvardigor. Iymonga chaqirayotgan bir jachini eshitdik. Iymon keltirdik, Parvardigor. Gunohimizni kechirgin. Yomonliklarimizni kaforat qil. Yaxshi insonlar bilan vafot toptir. Payg'ambarlar tilida va'da qilgan va'dalaringni bergin.
qiyomat kuni sharmanda qilma, va'daga xilof qilmaysan. Rasululloh mana shu oyatlarni kechasi o'qib osmonga qarardilar. Ibn Abbos aytibdilarki, men xolamning uylarida, Ibn Abbos xolalari Rasulullohning ayollari bo'lganda. Xolamning uylarida bir kun qoldim. Rasululloh oilalari bilan gaplashib o'tirib, keyin uxladilar. Kechaning oxirgi 3 qismi qolganda uyg'onib osmonga qaradilar. Ibn Abbos Rasululloh o'lganlarida 13 yosh edi. Rasululloh vafot qilganlarida 13 yosh edi. Bu 13 yoshdan oldinda yosh bola Rasulullohni kuzatyapti. Keyin Rasululloh osmonga qarab shu oyatlarni o'qidilar. Osmon, yer osmonlar yaralishida deb. Osmonga qarab tafakkur qilish, tadabbur qilish bu insonga iymonni jalb qiladi. Iymon, yaqin degan so'z bor, yaqin, ishonch olib keladi-da. Tafakkur qilsa inson Allohni esga oladi. Ya'ni Allohni esga olish bilan tafakkur bir-biriga bog'liq narsa. Ya'ni shunaqa daqiq yaratilgan osmon, shunaqa mustahkam yaratilgan. Bular hammasi bekordan bekorga yaratilmaganini bildiradi-da. Oddiy bir aqlli inson bir ish qilsa bekordan bekor qilmaydi-ku. Behudaga qilmaydi. Meni hayotim ham bunaqa shunaqa bekorga emas. Shunaqa katta osmon bekorga yaratilmagan bo'lsa, demak men ham bu dunyoga bekorga kelganim yo'q deydi. Bekordan bekor yaratilganim yo'q deydi. Tafakkur natijasida ey Alloh, buni behuda botil yaratmading. Sen pokizasan, aybi nuqsondan poksan, bunaqa beaql ishlarni qilmaysan Alloh taolo. Do'zaxdan asragin deb duo qilishadi. Ya'ni tafakkur bilan bekordan bekorga yaratilmagingizni bilyapsiz-da. Bekordan bekorga yaratilmaganman. Aniq bir muayyan bir vazifa uchun keldim bu dunyoga. Shu vazifa og'ir vazifa. Chunki maxluq zaifmiz-da, zaif bir yaratilganmiz. Shunaqa katta osmon oldida bir kichkina bir maxluq, juda zaif mavjudotmiz-da. Do'zaxdan qo'rqamiz. Do'zaxga kimni kirgizsang, kimni do'zaxga kirgizsang sharmanda qilgan bo'lasan, deyapmiz. Zolimlarga yordamchi yo'q. Robbana, ey Parvardigor, bir odam eshitdik, Parvardigoringizga ishoning deb iymonga chaqiryapti. Iymon keltirdik. Ya'ni odamlar qarangda, hayotiga xavf bor, rizqiga xavf bor. Osmonga qarasa, mana shu tafakkur qilsa, sodda qilib aytadigan bo'lsangiz, Alloh yo'lidagi yurgan yo'lingiz bo'lsin yoki shaxsiy hayotingizda bo'lsin, birinchi yechim o'zingizni qanaqa hajmdaligingizni bilib olasiz-da. Shunaqa katta osmonning oldida kichkina bir maxluqmiz, kichkina bir yaratilganmiz. Siz bilan bizning muammoyimiz Allohga bir qiyinchilik tug'diradigan narsa emas. Xotirjam bo'lasiz-da. O'sha muammo sizni oldingizda bir to'siq devordek turmasin-da, devordek bir nima deydi, ko'zingizni oldingizga olib kelib olmay o'sha muammoyingizni. Qanaqa muammo bo'lishidan qat'iy nazar. Ya'ni Alloh bergan mo'jizalar. Mana Rasulullohni qarang, Rasulullohni islomga bosh da'vat qilgan vaqtlarida Abu Jahlni qarang, qanchalik zulmga bordi. Namoz o'qimaysan dedi. Ya'ni Rasululloh hech narsa qilganlari yo'q. Ular jamiyatga xavf soladigan, davlatga xavf soladigan, xavfsizlikka bir faqat namoz o'qiydilar. Namoz o'qiydigan odam araytallazi yanha abdan ida salla. Iqro surasida bor-ku, namoz o'qisa namoz o'qima deyapti. Rasulullohga namoz o'qishlariga to'sqinlik qilyapti. Haligi Makkani endi kattalaridan-da endi. Lekin Rasulullohga oyatda aytayaptiki, kalla la tuti'uhu wasjud vaqtir. Siz sajda qilib Allohga yaqinlashavering deyapti. Inson o'zini Allohga yaqinlashganini ko'rganda u Abu Jahlga o'xshagan, Abu Jahl o'zi ham, Abu Jahllar ham bu mutakabbirlar hech narsa bo'lmay qoladi. Abu Jahl haqiqiy hajmda ko'rinadi, haqiqiy miqdori, haqiqiy razmeriga ko'rinadi, qanaqaligi. Bir katta podshohning oldida maviza qilish kerak bo'lgan bir inson. Eskida bu qadim salaf ulamolardan maviza qilish kerak bo'lgan vaqtida podshohni ko'rib sir bosib hayajonlanib gapira olmay qoladi. Shunda adashmasam Ibn Javziy shunday o'rnidan turib tayyorgarlik ko'rmasdan maviza qiladilar. Keyin maviza tugagandan keyin odamlar so'rashadi, qanday bu podshohning oldida shunday gapirishga jur'at qildingiz? Sir bosmada haybatlanmadingiz deganda Allohning qudratini eslagan edim. Bu meni ko'zimga bir mushukchalik ham ko'rinmay qoldi deganlar. Musa alayhisalom davrlarida qarang, Musa alayhisalom Fir'aun Musa alayhisalom uchun, ya'ni Musa alayhisalomdan qutulaman deb 70 mingta bolani o'ldirgan. 70 mingta chaqaloqni so'yganda Fir'aun. Ya'ni Fir'aun o'zi qila olmaydi, o'sha askarlari Fir'aun o'zi ham o'lib ketdi, askarlari ham unga xizmat qilganlar ham
fidoyi bo'lganlarim o'lib ketdi. Jonimiz sizga fido deganlar ham. Xullas, shu Fir'avnning oldiga boring deb Alloh aytayapti-da. Hozir o'sha podshohning oldiga borib tug'yon qildi deyapti Alloh. Musa alayhissalom keyin duo qildilar, iltijo qildilar. Ey Alloh, Robbi shrah li sadri, ya'ni Allohga bog'lanyaptilar-da. Qalbimni yozgin, ko'nglimni yozgin, ishimni oson qilgin, tilimdagi bog'liqligini yechib yuborgin, ular meni so'zimni tushunsin. Meni oilamdan menga bir yordamchi ber, bir vazir ber. Meni qo'llaydigan Harun birodarimni menga yordamchi qilib bergin, kuchimni baquvvat qilgin shu bilan dedilar. Ishimga sherik qilgin. Senga ko'p tasbih aytaylik, seni ko'p eslaylik. Albatta sen bizni ko'rib turibsan deb duo qildilar. Tasbih, qarang, subhanalloh. Alloh pok, Alloh. Ya'ni bir insonlar masalan yaqin do'st bo'lib turib bir do'stiga yordam bermay qo'ysa, qanaqa bir ayb ko'rinadi, to'g'rimi? Ya'ni imkoni bor bo'lib turib o'zining do'stiga yordam bermasa, haqiqiy do'st emas ekan deyiladi buni. To'g'rimi? Alloh taolo unaqa ayblardan, nuqsonlardan pokiza zotda. Subhanallohni ko'p aytsa inson, Allohni pok deb haqiqiy e'tiqod bilan aytsa, qalbiga ishonch keladi. Tasbih o'sha ishonch beradi insonning qalbiga. Mutlaq komillik Allohniki. Allohdan boshqa hamma narsa haqir arzimas. Fir'avn ham Musa alayhissalomning oldilarida hech narsa bo'lmay ya'ni ko'rinmay qoldi. Haqiqiy hajmi hech narsa bo'lmay qoldi. Ko'p tasbih aytganlar uchun. Shariat yo'lida yurishimiz kerak. Shariatda ushlashimiz kerak hayotimizda. Oldimizda bir to'siqlar chiqadi-da, o'zimizga o'sha qaror qilib olamiz. Falon narsa bahona qilamiz-da. Hozir hamma joyga kamera qo'yib olgan, hozir ishxonada namoz o'qish mumkin emas. Yo'ldan to'xtab qolamiz. Da'vatchi odam, bir ustozimiz aytganlar, da'vatchi odam xuddi bir uyga to'ldirilgan suvga o'xshaydi. Yo'lini topib chiqib ketadi-da, qayerdan bo'lsa. Bitta uyga siz suv to'ldirsangiz, bir joyini teshib chiqib ketadi-ku. Da'vatchi odam shunaqa, ro'parasiga qo'yib olmaydi devor qilib. Haligi Najm surasida va a'to qalilan va akda degan oyatni tafsirida Ikrimah roziyallohu anhu aytgan ekanlarki, quduq kavlayapti, oldidan bir katta tosh chiqib qoldi. Bu tosh chiqib qoldi deb orqasiga qaytib bordi. Ancha qazib qo'ygandan keyin. Inson Alloh yo'lida yuradi. Bir joyga borganda qaror ololmay qoladi. O'ngga yurish kerak yoki chapga yurish kerak. Ya'ni qo'rqadi-da, oqibatidan qo'rqadi. Mana shu joyda vahiy keladi. Osmonga qarang deydi. Allohni yaratganlarga tafakkur qiling. Alloh kimligini bilasiz? O'zingiz kimligini bilasiz, kimligingizni bilasiz, maqsadingiz nimaligini bilasiz. Oddiy savollar. Bu hatto mushrik odam ham savol berish kerak. Bu savollar keladi. Ya'ni hammasi shular behuda bo'lishi mumkinmi? Shunaqa mustahkam yaratilgan. Maqsad bu yerda o'sha asosiy dunyodagi yer yuzidagi to'siqlardan sal yuqori chiqib tafakkur, osmonga qarab tafakkur qiling degan shuda, osmonga qarab qo'yib olayotganim sababi ham shu. Osmonda hozir ajoyib havo bo'lyapti. Qaysi surada bor? Qur'oni Karim suralarida ya'ni tafakkur haqida har xil qilib ko'p aytiladi. Masalan, Qur'onda masani deyilgan. Masani deganni bir ma'nodagi so'zlarni Alloh taolo turli tuman qilib keltiradi-da. Insonning ichiga, qalbiga singishi uchun. Oldingizga bir to'siq qilmasdan sal shijoatli bo'lib, muammoingizni bir chetga surib qo'yib tafakkur qiling. Yechim topiladi. Albatta Qur'oni Karimda yechim bor. Hamma narsaga. Alloh taolo Allohning azamatini o'ylaysiz. Do'zaxning xavfi bor. Ya'ni dunyoda bir tashvishga tushsangiz, nari borsa o'lim bilan qutulasiz-da. Lekin do'zax Alloh asrasin. Abadiy yoki jannatga mushtoqlik, masalan, jannat sog'inish. Hamma narsa muhayyo jannatda. Ishlash hojati yo'q, ter to'kish hojati yo'q. Yurtdan tashqariga borib, safarlarga borib, Rossiyamidir, Koreyamidir borib tijorat qilib kelishga hojati yo'q. Hamma narsa muhayyo. Shu jannatni sog'inish kerak inson. Zolimlarga qarshi duo qilsa, Allohning qudratini eslasa, mana shular hammasi tafakkur qilinadi. Ya'ni Qur'oni Karimda bular juda ko'p qayta aytiladigan ma'nolar shular. Yana ajoyib bir narsalardan bittasi insonni shu muammolardan olib chiqadigan. Muammo deganimizda Alloh yo'lida yurgan yo'lida bo'lsin. Ya'ni ta'lim beryapsiz, da'vat qilyapsiz, odamlarni Allohga chaqiryapsiz. Boshqa maqsad yo'q. Bandalarni Allohga qaratish bo'ldi, boshqa maqsad yo'q. Hech kim
o'ylamasin. Har xil fikr qilmasin. Bular unaqa qilmoqchi, bular bunaqa qilmoqchi. Yo'q. Sizning maqsadingiz odamlarni Allohga yo'llash, Allohga chaqirish. Mana shu yo'lda oldingizda to'siqlar chiqadi. Bir iymoniy bir muhit yaratib olish kerak inson o'ziga. Rasulullohga o'xshamasa, sahobalar Rasulullohning oldiga kelishardi. Ha? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam suhbatlardan mahramat bo'lishardi. Keyin haligi muammolarni ham aytishardi. Mana Laqit degan sahoba aytayapti. Laqit ibn Sobira degan sahobiy bor edi. Men deydi, o'zimni qavmim bilan Rasulullohga keldik. Elchi, vafd degani davlatdan davlat delegat deymiz-ku, delegat. Oddiy shaxs emas. Ya'ni xalq ichidagi, o'sha qavm ichidagi delegat bo'lishga arziydigan, elchi bo'lishga arziydigan odamlar Rasulullohning oldiga keldi. Rasulullohning uylariga borsak, uylarda yo'q ekanlar. Oysha onamiz bizga ovqat berishni buyurdilar. Ovqat olib kelib berishdi bizga. Rasululloh keyin keldilar. Bu narsa berishdimi dedilar. Berishdi Rasululloh, ha dedik. Rasululloh bilan birga o'tirgan edik. Rasulullohning cho'ponlari kelib qoldi. Qo'y haydab kelib qoldi, bir qo'zichoqning ovozi kelib qoldi. Ey falonchi, qo'zichoq nima bo'ldi? Qo'chqormi yo sog'liqmi, urg'ochimi dedilar-da. Bir urg'och tug'ildi. Joyiga bitta qo'y suv olgin dedilar. O'shaning joyiga bitta qo'y suv olgin dedilar. Ya'ni mehmonlarga qarab aytdilarki, bu qo'yni sizlar uchun so'yayotganimiz yo'q. Bizning qo'yimiz 100 ta bo'lsa, 100 tadan ortganini so'yamiz. 100 tadan bitta ortsa, o'shani so'yamiz dedilar. Keyin Laqit aytayapti. Qarang, Laqit delegatga kelgan odam o'zining muammosini aytayapti, shaxsiy muammosi. Ey Rasululloh, meni bir ayolim bor, tili yomon ayolim bor. Rasululloh aytdilarki, javobini ber dedilar, taloq ber dedilar. Ey Rasululloh, men u bilan birga yashaganman, farzandim bor. Maviza qil dedilar Rasululloh, nasihat qilgin dedilar. Agar yaxshilik bo'lsa, nasihatga itoat qil dedilar. Lekin cho'rini urgandek urmagin xotiring dedilar. Keyin Rasululloh bizga tahorat haqida aytdilar. Tahoratni barmoqlari orasiga qanaqa suv yetkazilishi. Undan keyin og'iz burunni chayqaganda juda ham mubolag'a qilib chayqash aytdilar. Ro'zador bo'lmasa, yaxshilab og'iz burun chayqash aytdilar. Shu elchi bo'lib kelgan odam o'zini shaxsiy bir muammosini aytayapti-da. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi muhitni qarangda. Nima desa bo'ladi? O'zi Rasululloh voqei bo'lganlar, tabiiy. Ya'ni bu yerda aytayaptilarki, oshiqcha bir maqtovni ham xohlamayaptilar. Sizlar uchun so'ymadik bu qo'yni. O'zi asli qo'yimiz 100 ta. 100 tadan bitta ko'paysa so'yamiz dedilar. Shu joyda bitta xulosa aytib ketyapti-da, xulosa. Ba'zida bir aytamizki, masalan, meni oyligim eng kamida shunaqa bo'lish kerak. Men oyiga 500 dollar topmasam, oilam bo'lmaydi deb eng pastiga chegara qo'yamiz. Yoki oyiga 1000 dollar topmasam, tirikchilik qiyin bo'lib qoladi deb oyligimizni eng pastini hisobga olamiz. Rasululloh oylikni eng balandini aytayaptilar. Biroq kishi shunaqa qilgan bormi, masalan? Men mana shu oyda faloncha dollardan ko'proq topsam, qolganini ehson qilaman degan joyi bormi? Qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuqoridan qo'yayaptilar nimani? Pastiga Alloh taolo kafil. Alloh o'zi hammasini rizqini Alloh beradi, lekin banda rizqini yemasdan o'lmaydi. Yozilgan rizqni hammasini olmasdan o'lmaydi banda. 100 ta qo'yimiz bo'lsa, bitta ko'payib qolsa, so'yamiz dedilar Rasululloh. Ya'ni qaranglar, shu yerda Laqit o'zini haligi muammosidan chiqib boshqa bir alohida boshqa bir muhitga aylanib o'tdi-da. Ya'ni dunyoni bir arzimasligini ko'rsatyaptilar Rasululloh. 100 tadan oshirmaymiz deyaptilar. Insonning qalbida boylikka ehtiyoj yo'qmi? Ya'ni vodiy qo'yin bo'lsa deydi inson. Xullas, shunaqa bir iymoniy muhitda yashasa inson o'ziga bir nima deydi? Iymoniy birodarlar shunaqa iymonini orttiradigan. Juma masjidlarda ham inson tanlash kerak. Qaysi masjidga borsa qalbingizga yetyapti shu mav'iza. Qaysi domlaning orqasida namoz o'qisangiz, qiroati sizning qalbingizga yetib boryapti. Inson izlanish kerak. Tanamizni izlanamiz-ku, tanam, badanimizni. Yaxshi bir oshxona ochilibdi desa, borib ovqatlangimiz keladi. Borib kelaylik deymiz. Ayniqsa imkoniyatimiz bo'lsa. Qalbga ham, ruhga ham inson mana shunday joyini tanlash kerak-da. Sinovda biz dunyoda inson iymonini sinovida, ishonchimiz sinovda-da.
Alloh taoloni boshqarayotganini haqiqatda qalbimizdan ishonsak, sinovlarga bemalol bora olamiz. Ya'ni oldimizdagi muammo, masalan, ba'zi bir yoshlar birga o'qishdagi bitta qizni yaxshi ko'rib qolgan bo'ladi. Masalan, yoki bo'lmasam ulfatlari bo'ladi. Shu yomon yo'lda yuradigan ulfatlari bo'ladi. Shulardan voz kecha olmasdan Allohning yo'liga yura olmay turadi-da. Keyin bir Alloh taolo hidoyat berib, yaxshi yo'lga kirib olgandan keyin nima uchun shunaqa qilib yurgan ekanman deb o'zini eski holatini eslasa, uyalib ham ketadi. Arzimagan narsani men oxiratim yo'liga to'siq qilyapman o'ziga deb o'zini koyiydi. Shuning uchun o'sha hayotingizni, ya'ni moddiy hayotning yoniga iymoniy ma'nolar tiqishtirishimiz kerak-da. Juda ko'p fursat bor buning uchun. E'tikof qilishingiz mumkin. Ramazon kelyapti mana. Hozir Rajab oyi boshlandi. Rajab oyi harom oylardan biri. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'onda oyat karimada 4 oy harom oyi, o'zingizlarga zulm qilmanglar deyilgan. Harom oyining alohida hurmati bor. Harom oylarda roza tutgin, og'zingni ochgin ham deganlar Rasululloh. Qiyomul layl qilish kerak inson, Allohga murojaat qilish ibodat. Uzoqroq o'qiydigan odam orqasida o'qiy namozni. Talab ilm qila olmayapman, men o'qisam miyamga kirmayapti demang. Har xil uslubni qo'llab ko'ring. Odamlar Xitoy tilini o'rganyapti. Tirikchilik qilaman deb. Odamlar koreys tilini o'rganyapti, ingliz tilini o'rganyapti. Hozir mashhur-ki, endi buni aytib o'tirish hojat yo'q. Sal odamga nima deydi, jur'at kerak-da. Alloh tomonga yurgani sal jur'at kerak. Natijasini ko'rsam keyin qadam bosaman deb o'tirmang. Sizning iymoningiz sinovda. Xuddi masalan tepadan osilib tushayotgan bir arqonga osilib tushayotgan bo'lsangiz, oyog'im yerga tegsa keyin arqonni qo'yib yuboraman demaysizda, to'g'rimi? Yaqinlashib qolganda o'zi bilinib qoladi o'zi. Ibrohim alayhissalomni olovga otishgan vaqtlarda sinovda bu ham olovga otishgan, to'g'rimi Ibrohim alayhissalomni? Olovni muzdek qilganini ko'rgandan keyin tushaman deganlar yo'q-ku. Yoki bo'lmasa haliga g'or ashoblari kinosi ham chiqib ketdi, buni ko'rganlar ham bor. O'sha g'or ashoblariga kimdir aytganmi? Sizlar g'orga borsanglar, o'sha yerda 300 yil Alloh sizlarni uxlatib qo'yadi. Dushmanlaringlar o'lib ketadi. Quyosh o'zi sizlarni parvarish qilib, bu yog'inglardan qizdirib turadi. Alloh taolo sizlar uxlayotgan vaqtinglarda u yoqqa bu yoqqa o'girib turadi degan ma'lumotni berganmi kimdir ularga? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Allohga tavakkal qilib o'sha g'orga borishdi o'sha yigitlar. Alloh taolo o'zi mo'jizasini beradi, mana shunday. Ibrohim alayhissalom uchun olovni muzdakka aylantirib qo'ydi. Sinovda turdilarda Ibrohim alayhissalomga Alloh taolo tushlarida farzandingizni so'ying degan shunaqa vahiy bo'lgan. Qo'llariga pichoq olib o'sha narsaga qasd qilganlarda, o'g'illarini yerga yotqizganlarda Alloh taolo bo'ldi, imtihondan o'tdingiz degan. U yog'i natijasini, ya'ni natijani ko'rib keyin bir narsaga qadam bosaman desangiz, unda iymonni sinovi qayda qoladi? Imtihon degan narsa qayda? Masalan, Dajjal keladi. Dajjal oxirat qiyomatga yaqin oxir zamonda Dajjal keladi. Dajjal bilan ikkita anhor keladi deganlar Rasululloh. Bitta anhor oppoq muzdek suv bo'ladi, ikkinchisi olov bo'ladi. O'sha olov deb ko'rayotganiga kiring deganlar Rasululloh. Ko'zni yumib, shunday boshingni kirgizsang, u yog'i muzdek suv bo'ladi deganlar. Yana bir rivoyatda Dajjal bilan birga jannat bilan do'zax bo'ladi deganlar. Uning do'zaxi jannat, jannati do'zax deganlar. Qarang tashqi tomonidan, ya'ni bunga ishongan odam nima qila oladi-da? Ya'ni iymoni bor odam, iymonni sinovida bu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, jannatda atrofini insonga yoqmaydigan narsa bilan o'rab qo'yilgan. Alloh taolo jannatni yaratgan vaqtida Jabroil alayhisolamga aytgan ekan, boring jannatga qarang degan ekan. Jabroil alayhisolam bu sahih hadisda keladi. Jabroil alayhisolam jannatni borib ko'rib, ey Alloh, bu jannatni ko'rgan, eshitgan borki, jannatga qarab chopadi deganlar. Keyin Alloh taolo jannatni atrofini insonlarga yoqmaydigan narsalar bilan o'rab qo'ygan. Yoqmaydigan narsalar, kambag'allik bo'lishi mumkin, dushmanlar bo'lishi mumkin, tazyiqlar bo'lishi mumkin, har xil holatlar bo'lishi mumkin. O'sha narsalar bilan o'rab qo'ygan. Borib qarang degan Jabroil alayhisolamga. Jannatni borib ko'rib, ey Alloh, bu jannatga hech kim tusha olmaydi, bunda tusha olmaydi deb qo'rqaman deganlar. Keyin Alloh taolo boring do'zaxga boring degan. Do'zaxga qarang degan. Do'zaxlar uchun Alloh taolo tayyorlab qo'ygan azoblar. Do'zax borib ko'rib, undagi azoblar, uqubatlarni ko'rganda, ey Alloh, bu do'zaxni ko'rgan odam bunga yaqinlasha olmaydi deb, umuman do'zaxdan qochadi, senga hech qachon osiylik qilmaydi deganlar Jabroil alayhisalom. Alloh taolo do'zax atrofini insonlarga yoqadigan shahvatlar bilan o'rab qo'ygan. Ayollar, harom harish narsalar,
Hamma shunaqa ishtiholi narsalar bilan o'rab qo'yganda. Endi borib qarang degan. Jabrayil alayhissalom borib qarab, "Ey Alloh, qo'rqamanki, seni izzatingga qasamki, qo'rqamanki, do'zaxdan hech kim qutula olmasa kerak deb qo'rqaman" deganlar. Ana shunday, ya'ni dunyoda ko'zimiz bilan ko'rib, natijasini keyin bir narsaga qadam bosadigan bo'lsak, u iymon emasda, u iymonni sinov emasda. Harakat qilasiz. Alloh taolo natijasini o'zi beradi, Alloh taolo. Xullas shunday osmon haqida, osmonga qarash, tafakkur. Qarang, hozir osmonga qarab olyapman. Bundan oldingisini ko'rsatuv qildim. Ertalabroq edi unda, hozir yana ham chiroyli bo'lib turibdi, undan ham ko'ra. Mikrofon qanaqadir ishlamay qolgan ekan. Alloh taolo barchamizga foydali qilsin. Kuzatganlar uchun rahmat. Jazakumulloh xayron.